Rossiyada ajrashganlarga jarima joriy etilishi mumkin. Deputatlar ajrim uchun 40 ming rubl to'lov taklif qilmoqda. Rossiyada nikohni bekor qilganlar uchun qo'shimcha jarima joriy etish taklif etildi. Edinaya Rossiya deputati Mikhail Ivanov ajrim uchun 40 ming rubl, nikohdan o'tayotgan fuqarolarga esa 20 ming rubl to'lash tartibini joriy etishni taklif qilgan. Deputatga ko'ra, bu cheklangan budjet sharoitida oilalar sonini saqlab qolishga xizmat qiladi. Ivanov shuningdek, qonunchilikka onalik va bolalikni obro'sizlantirishni taqiqlovchi me'yor kiritish zarurligini aytgan. Oila siyosati borasida federal darajada ham muhokamalar kuchaygan ayni paytda ajrashgan ota-onalarni bolani birgalikda tarbiyalashga majburlovchi qonun loyihasi ko'rib chiqilmoqda. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyada ajrimlar soni so'nggi yillarda keskin oshgan. 2025-yildan esa ajrashish boji 650 rubldan 5000 rublgacha oshirilgan bo'lib, bu rus oilalarini mustahkamlash chorasi sifatida baholanmoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonga ham shunday qonun kerakmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.